Ukajonim, hayot shunchalik shoshadi. Kunlar, yillar, fasllar o'tadi. Ammo sen qalbimning bir chetida o'zgarmas bo'lib qolgansan. Men uchun sen shunchaki ukam emassan. Sen bolaligimning bo'lagi, kulgularimning sababi va ba'zida ichimdagi sukunatni buzib yuboradigan sog'inchimsan. Ukam, ukajonim, bilasanmi, ba'zida senga ayta olmayman, lekin yuragimda doim bir gap yuradi. Men sen bilan faxrlanaman. Har qadamda seni qo'llab turgim keladi. Yiqilsang o'rningdan birinchi bo'lib turg'izgim keladi. Chunki sen ba'zida o'zingni oddiy his qilasan, lekin men uchun sening borligingni o'zi bir ne'mat. Ukam, hayot og'irligi bo'lishi mumkin, dushman ko'p, urinishlar ko'p, lekin shuni bil, sen yolg'iz emassan. Sening orqangda turgan yurak bor. Bu mening yuragim va bu yurak doimo shuni tilaydi. Ukam omon bo'lsin, ukam baxtli bo'lsin.